Mini Hyundai 60 haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Yanvar motor, apparat солярка tanlamaydi. 53 ta ot kuchi. Лопастьlari высасывающий, radiatorlari katta qilingan, motori xudo xolasa qizimaydi. Texnikamizning og'irligi 5 tonna 600, 4 ga 4. Мостlar o'zi Spicer американский. Texnikamizning распределители o'ng tomonga qo'yilgan, qulay qilingan. Texnikamizning стрелаsini uzunligi 480, komplektatsiyada траншейтный, планировочный, qaychi, adapter, гидромолотlari mavjud. Salonimizda шумоизоляционный, avtomat коробка, джойстикli, radio, konditsionerlar o'zi mavjud. Texnikamizda счет справкаda hamma to'lovlar o'zi mavjud. Ko'proq ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga telefon qilsanglar, to'liq ma'lumotlar olasizlar.